Так, assalomu alaykum o'rtoqlar. CBP1. Nima ilovasiga yangilik kirgizilyapti? 10-maydan. CBP1 orqali endi navbat olish ancha oson bo'ladi. Hozir bilasizlar, navbat olish uchun menimcha shu nimadan, ilovadan applicationdan 2 soat ertalabmi shunaqa va o'zini bir vaqti bor. Shunaqa vaqtni bular yo'qotadi, bekor qiladi. Endi 23 soat pashti bir kun davomida bemalol kirib o'zingizga navbatni arizasini nima qilsangiz bo'ladi. Shu topshirsangiz bo'ladi. Endi ariza deydimi bilmayman. Request. Request qilsangiz bo'ladi. Nimani? Navbatni. Endi shu ikkita bosqichdan iborat bo'lar ekan. Shu 23 soatda 23 soat bir kunda 23 soat ishlaydi. Mana shu 23 soat davomida siz o'zingizga navbatni talab qilasiz. Navbatni talab qilgandan keyin ular sizga xat yuborish kerak. Endi nimangizni oldik deb talabingizni, xatingizni. Endi qanchaga keladi buni yozgani yo'q. Shu kelgandan keyin sizni yana mana shu xat sizga yuboradi. Mana shu xat sizga kelgandan keyin sizni yana 23 soat yana vaqtingiz bo'ladi. Mana shu navbat kunini tasdiqlash uchun. Tasdiqlash uchun. Ha, qo'shimcha, ikkita qo'shimcha. Mana bu siz navbatni talab qilgan va talab qilgandan keyin kim birinchi talab qilsa, shunga birinchi yuboramiz degan. Endi bular aytganki, kim ko'p masalan kutgan bo'lsa, shunga birinchi biz yuboramiz degan. Bu birinchisi, ikkinchisi endi har kuni degan 1000ta appointment, 1000ta navbat kuni nima qilamiz, qo'yamiz degan. Har kuni 1000ta bo'ladi. Endi hozir men bilmayman qancha, lekin endi bular har kuni 10-maydan boshlab 1000ta joy bo'shatadi. Har kun 1000ta joy bo'ladi navbat olish uchun. Taqishda mana shunaqa gaplar o'rtoqlar, 11-maydan CBP1 orqali navbat olish oson bo'lish kerak va navbat soni ko'p bo'lish kerak. Endi bular yana aytayaptiki, agar shu 1000ta ham agar kamlik qilsa, biz ko'paytiramiz deb. Hozircha mana shunaqa gaplar o'rtoqlar, endi vaqtlaringiz ko'p bo'ladi. Hakersiz 1,5-2000 dollarni bermasdan o'zingiz ham qilsangiz bo'ladi. Yo, buning uchun sapal tilni bilish kerak va internet kerak bo'ladi. Endi chiqib ilojini topasizlar-da. 1,5-2000 dollar bermaysizlar-yu, mana sizlarga endi vaqt bo'ladi. Kuni bilan o'tirib, nima qilib, bir boshqa odamga telefon qilasizmi, boshqadan so'raysizmi, vaqtingiz bo'ladi. Bunaqa cheklangan muddat bo'lmaydi endi. 10-maydan yangiliklar boshlanyapti, o'rtoqlar. Meksika AQSh chegarasi bo'yicha. Sog' salomat bo'linglar.